Yüzlab, xalqaro va milliy ko'rik-tanlovlar, ko'rgazma va namoyishlar qatnashchisi, tom ma'noda xalq akademigi sanalgan usta Kulol Sharofiddin aka Yusupov xonadonidamiz. Rishton shahriga kiraverishdagi mo'jazgina hovlida usta bilan suhbatlashamiz. Shoshilmasdan bafurja so'zlashni yaxshi ko'radi Sharofiddin aka. Ustazoda, Kulollar sulolasining 7-chi avlodi sanalgan bu inson, uyida yodgorlik tariqasida saqlanayotgan sopol idishlar tarixi, ularni tayyorlagan ustalar hayoti haqida so'zlaydi. Sopol mahsulotlarining har biri usta uchun qadrli. Men usta Abdullo, o'qiyam usta Abdullo'ni keyin usta Mazoyir, usta Mayoqub, shular yugdeti yuzedik. 200 yıl atrofidagi ustalar. Endi shunchalik bitta dalamda laganlari shu dalamda bir jiyanlari olib kelib bergan mana shunda 70 yil oilada o'qitishgan ekan. 70 yil mana endi mana shu hammasi yo'qdi nimasi. O'shaning uchun bu men uchun eng Ordin endi mana shu sepoya degan narsa bo'lgan, hujuma sepoya mana kursi degan mana. Uchta sepoya qo'yib, bunday qilib yuklab, 20-30 ta qilib pishirishgan. Endi mana shu degan dadangizlardan yodgorlik. Dadamdan yodgorlik. Meni hozir o'tinda pishirishganda. Hozir degan paytda o'tin bilan pishirsa agar bu narsalar chiqmaydi. O'tin bilan bo'lganda bu yerda kul albatta o'tiradi. O'tirgandan keyin sifat buziladi, bu nimasi yo'qoladi. O'shaning uchun unday qilib pishirishgan. Taklab o'sha mana uchta. Shu uchta narsani qo'yib, tepasiga tag'in qo'yib, tepoya, hujumak tavallaganlarga hujumak kasallarga sepoya qilishgan. Usta shu bahor 77 yoshni qarshiladi. Aytishicha 15 yoshidan beri loyga mehr berib, kulolchilik mahsulotlari tayyorlaydi. Ularga naqshlar chizadi. Ish o'rgangan ustozodalar muhrlangan suratlarga qarab, o'sha o'tgan asrning 60 yillarini xotirlaydi. Ular endi shu Rishtonni kulolchiligini cho'qqiga chiqargan katta ustalar, shu Rishton kulolchiligi zavodini uydan dovdastkasini olib kelib, shu yerda zavodni tashkil qilgan ustalar bular hammasi. Butun umrim o'sha zavodda o'tgan, borib endi meni foydamdan ko'ra ziyonim ko'p tekkan bo'lishi kerak. Sababki qo'pollik, yoshlik sindirgan bo'lishi kerak. Lekin shu mana hozir ko'zimni oldimdan o'sha ustalar o'tyapti-da, sizni savolingiz bahona, keyin man uni ham ko'rib qachon ko'rsamagan bir yig'lagim kelib qoladi. Ishlab ketadigan, yordam ketadigan xumdon pishirsa bir 5-6 kasa berardi. Keyin katani olib borib zammaklarga yo o'tirsa bemalol kinoga bilet, hammomga kirishga pul bo'lardi. O'sha stimul bor edi. Mana hozir o'sha o'rtoqlarim Astagfirullah, o'rtog'im hozir doktor. Doktor qolsa-ga kimga shogird o'rganini, pediatr o'rganganini aytadi. Boshqacha gapirsa-ga, u ham ha, men farmatsevtga shogird bo'lganman, har oy menga 15-ta, 20-ta kasa berardi. Hozirda shu hunar, shu kulolchilik mahsulotlari sinmasligi uchun munosib sharoitlar yaratilmoqda. Ustaning aytishicha, birgina Rishtonning o'zida mingdan ziyod usta kulollar yana faoliyat yuritmoqdalar. Meni sulolam, katta o'g'lim Firdavs, nevaram Kamron, tag'in bitta nevaram Madina Bonu, bular olib ketishlariga men 100% ishonchim komil. Xudo xolasa bu tag'in avlodlar har bir vaqt o'tishi bilan kimdir chiqadi. Ayniqsa men aytayotgan turgan gap, mendan keyin 100 yildan keyin chiqadi demoqchi emasman. Ertaga ular tayyor. Men bir vaqt soati kelib bilaman, yoshigicha emasman. Endi Xudo qancha umr beradi, uni lekin men ishonchli orqamda ishonchli odamlarim bor. Xudo xohlasa bu kasb ota-bobolarimizni ruhini
ko'p yillar, asrlar mobaynida shohat qilib yurishadi degan umidim bor. Xudo xolasa bu kasb yo'qoladigan kasb emas. Yo'qolmaydi deyman men. Sababki mana hozir 60-yilda eslatib oldingiz, 60-yilda kulolchilikdaqa bu dunyoda og'ir kasb yo'q edi. Turpoqlarni, yelkalarni olib kelib, loy qilib, uni sozlab, tepib, stanokka qo'yib, kasa yasab, tovoq yasab, shu qiyinchiliklarni ham qilishgan bu bizni xalqimiz. Xudo xolasa, mana hozir shu Rishtonda ustalarni o'zi bir mingtaga borib qoldi, usta yigitchalar. Prezidentimiz shu juda haq an'analarimiz, maqom deysizmi, baxshilik deysizmi, mana kulolchilik deysizmi, boshqa yog'och o'ymakori. Man doim endi vazifam bo'yicha Ahdobada yuraman. Shunaqa bizni sharoitimiz nalogdan ozodmiz. Lekin buni tagida katta gap bor. Bu hunarga mehr qo'yish, bir kasb o'rganishga bu katta turtki. Prezidentimiz o'ylagan narsalarni, prezidentimiz xohlagan narsalarni qilolmayapmizmikan deb o'zimdan o'zim xavotirmanda. Lavhamizning kamtargina qahramoni usta kulol Sharofiddin aka Yusupov esa mustaqilligimizning 31 yillik tantanalari arafasida prezidentimizning farmoniga ko'ra el yurt hurmati ordeni bilan mukofotlandi. Bu juda yuksak mehnatga berilgan, agar hukumat darajasida baho berilsa bu baxt ustiga baxtda. Endi nasib mana bu yil menga shunaqa davlat yuksak mukofotini berishdi. Mukofot shuncha berilib qo'yibdi-da deganlarga qo'ymayman. Men Xudo xolasa har qanaqa ko'rgazmalarda davlat miqyosida bo'ladimi yo bir mahalliy miqyosida bo'ladimi, men Xudo xolasa doim tayyorman. Moskvada bo'ladimi, Nyu-Yorkda bo'ladimi, masalan shu Amerikada bo'ldim ko'rgazmada. Juda yaxshi olqishlar olganmiz. Yaponiyadan 19-yilda borib o'sha yerda Tokioda yaxshi qo'ldan kelganicha mahorat darslarini qilib, keyin universitetlarga borib, o'sha yerlarda sovg'a salomlar, o'zimiz ishimizdan o'sha yerga ham boringki, bir o'zimizni bir ishimizni qo'shdik. O'zbek san'atini o'sha yerlarga ham targ'ibot qildik. O'zbekistonimizda shunday. Har qanday kasb, hunar egasi ardoqlanmoqda. Usta kulollar esa xalqimiz o'zligi, boy ma'naviyatimizni boyitgan insonlar sanaladilar. Suyukli shoirimiz, insonlar bor, odamlarning naqshidir deya satrlar bitganda Sharofiddin aka Yusupovdek ustozodalarni yodga olgani ham bor gap.